Опыт laringiz haqida, necha yildan beri ishlaysiz bu sohada, qanaqa takliflar bera olasiz? Men bu sohada ishlaganimga 21 yil bo'ldi. 21 yil jarayonida judayam ko'p bargidan ozuqalar, МПК lar bilan ishladik. Lekin bu yil bizni qo'limizga 25-yili Lovo kirib keldi. Men boshidayoq bunga o'zi qandaydir boshqacha muhabbat qo'ydim. МПК lar ko'p, lekin bu boshqacha o'zimda bir nima uyg'otdida, qandaydir ishtiyoq. Hattoki ayollarni gullari, xonaki gullar, pomidor, bodring, bug'doy, makka, qishloq xo'jaligida bargidan nafas oladigan nimaiki mahsulot bo'lsa, hammasida sinab ko'rdik. Judayam chiroyli natija berdi. Odamlar o'zlari qiziqib, gulchilikda ishlaydiganlar yana keldi. Qishloq xo'jaligidagilar ham, atrofidagilar qiziqib, nima sepilgan bu yerga, qanaqa mahsulot deb o'zlarida qiziqish uyg'ondida odamlarda. Xullas, bizda endi bu yil odamlar, aholiga kirib bordi ichiga, yana yilgi bundan ham yaxshiroq haligi foydalanamiz, ko'proq sotishga. Ko'proq sotamiz degan umiddamiz. Buni ishlab chiqargan mutaxassislarga, olimlarimizga rahmat. Biz bilan yelkama yelka yurganligi uchun bularni biz minnatdorchilik bildiramiz bularga. Hamisha sog' salomat bo'lsin, o'ylab yurgan niyatlariga osonlik bilan o'zi erishtirsin. Bundan olgan natijalar yaxshi bo'ldimi? Natijalar nihoyatda yaxshi. Bug'doyda 70-80 sentnerga chiqmagan dalalarimizda ham bu yil natija yaxshi. Bir marta sepgandan keyin o'zi effektini ko'rib, yana ham qiziqib, ikki martadan, uch martadan ishlov berdi. Natija zo'r. Paxtamizda ham, paxtani ham vegetatsiya jarayonida ikki uch marta sepildi. Bir xilda tana nimasi, ko'rinishi, past balandligi. Buni yana bitta xususiyati bor ekanki, manaqa bo'lgan valni joylarni ham bir xilda qilib qo'yar ekan, tiniq qilib. Bir xilda o'stirib beradi. Teng qilib berar ekan. Rivojlanishini teng. Low is the best. Birgamiz biz dehqonlar We are bilan. together with farmers, she's Birgamiz. telling. 高品质颗粒水溶肥大拳头。